Assalomu alaykum. Men O'zbekiston oshpazlari uyushmasi bosh texnologi Tolibjon Umaraliyev bo'laman. O'zbekiston oshpazlari uyushmasi qoshida xalqaro o'zbek pazandachilik san'ati tashkil etilgan bo'lib, unda dietologiya, ovqatlanishni tashkil etish va uning texnologiyasi bo'yicha respublikamizdagi yetuk mutaxassislar faoliyat olib borishmoqda. Mana shu markazda o'rta va qisqa muddatli o'quv kurslari tashkil etilgan. Mana bu o'quv kurslarida sohaga taalluqli bo'lgan yangiliklar, texnologik jarayonlar, mijozlarning turi, ovqatlanish ratsionlariga qarab taomnomalarni ishlab chiqish prinsiplari asosida soha xodimlarining malakalari oshirilmoqda. Bu soha xodimlari, ya'ni oshpazlar, maktabgacha ta'lim muassasalari oshpazlari, xalq ta'limi o'quv muassasalarining oshpazlari, davolovchi muassasalarning harbiy xizmatdagi oshxona oshpazlarining malakalarini oshirish kurslari tashkil etilmoqda. Hozirgi kunda respublikamizdagi barcha ta'lim muassasalari tarbiyalanuvchilarining to'g'ri va sog'lom ovqatlantirish masalalariga katta e'tibor qaratilmoqda. Shularni inobatga olgan holda O'zbekiston oshpazlari uyushmasi Maktabgacha ta'lim vazirligi va Respublika sanitariya epidemiologiya markazi bilan hamkorlikda maktabgacha ta'lim muassasalari tarbiyalanuvchilarini to'g'ri va sog'lom ovqatlantirishni tashkil etish maqsadida yangi taomnomalarni ishlab chiqdi. Va bugungi kunda mana shu taomnomalar bo'yicha maktabgacha ta'lim muassasalarining oshpazlarining malakasini oshirish ishlari olib borilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining maktabgacha ta'lim tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 2017-yil 9-sentyabrdagi 3261 sonli qarorida belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida Maktabgacha ta'lim vazirligi va O'zbekiston oshpazlari uyushmasi bilan hamkorlikda ta'lim muassasalarida to'g'ri va sog'lom ovqatlantirishni tashkil etish bo'yicha 2018-2019 yillarida amalga oshiriladigan chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqarilgan. Mana shu chora-tadbirlar rejasiga asosan bugungi kunda respublikamizdagi barcha viloyatlar Toshkent shahrida hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi hududlarida maktabgacha ta'lim muassasalarining oshpazlari qisqa muddatli o'quv kurslarida ham malaka oshirish hamda qayta tayyorlash ishlari olib borilmoqda. Qisqa muddatli o'quv kurslarida, demak, maktabgacha ta'lim muassasalarining oshpazlari bir hafta davomida yoki 10 kun davomida 72 soatli o'quv dasturiga asosan malakalarni oshirmoqdalar va o'quv yakuniga ko'ra ular sertifikatga ega bo'lishadi. Mana bu sertifikatlarning amal qilish muddati 3 yil hisoblanadi. Endi bugungi kunda maktabgacha ta'lim muassasalari oshxonalarida faoliyat yuritib kelayotgan oshpazlar juda ham ko'p, lekin ularning aksariyati maxsus oshpazlik mutaxassisligiga ega emas. Mana bularni qayta tayyorlash bo'yicha o'quv kurslarimiz tashkil etilgan, ya'ni bir oylik o'quv kurslari hozirgi kunda mana bu o'quv kurslarida ham maktabgacha ta'lim muassasalari oshpazlarini qayta tayyorlash ishlari olib borilmoqda va uning yakunida oshpazlar, demak, bir oydan so'ng 3-chi razryadli oshpaz mutaxassisligiga ega bo'lganligi haqidagi diplomlarga ega bo'lishadi. Mana bunday diplomlar ularga beriladi. Bu diplom xalqaro toifadagi, demak, O'zbekiston xalqaro o'zbek pazandachilik san'ati markazining diplomi hisoblanadi. Hurmatli tinglovchilar, ko'rsatuvimizning keyingi mavzulari umumiy ovqatlanish sohasiga taalluqli bo'lgan masalalarga bag'ishlanadi. Albatta, soha bo'yicha sizni qiziqtirgan masalalar bo'yicha bizga murojaat qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, omon bo'ling.